بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وقتال عزيز لر بقنق صحبة مز الله سبحانه وتعالى وقشكرك لك تغرس الدولة بقنقر جناب رسول الله صلى الله عليه وسلم alloh subhanahu va taolodan shukur qilguvchi qalbni so'ragan ekanlar oldingi suhbatlarimizda bu bilan tanishib o'tganmiz ya'niki bandaning qalbi alloh taologa shukr qilguvchi qalb bo'lishligi kerak alloh subhanau va taolo bu dunyoda bandalarga judayam ko'p ne'matlarni ato qilgan ana shu ne'matlarni inson agar hisob kitob qiladigan bo'lsa buni oxiriga yetib borolmaydi jumladan alloh subhana va taoloning inoyati bilan banda o'z onasidan tug'ilib dunyoga kelgan paytda uning hech narsasi bo'lmaydi ya'niki onadan tug'ilgan farzand aqli ham butun bo'lmaydi kiyim kechagi ham bo'lmaydi gapirishni ham bilmaydi bir narsani so'zlarini eshitganda o'sha so'zlarni idrok qilib unga javob qaytarishni ham bilmaydi inson hech narsaga qodir bo'lmaydi aslida u bir qatra suvdan bu dunyoga keladi endi inson xonadan tug'ilib dunyoga kelganidan keyin vaqt o'tadi sekin sekin gapirishni boshlaydi aqli mujassam bo'ladi ya'niki fahmlay boshlaydi ba'zi narsalarni undan keyin yana vaqt o'tadi balog'atga yetadi kasbi kamolat o'rganadi ilm o'rganadi ma'rifatli bo'ladi yana bir vaqt o'tishligi bilan kelib haligi farzand uylanadi bola chaqa ko'radi va hokazo va hokazo bu dunyoda onasidan tug'ilgan paytda gapirishni ham anglashni ham fahmlashni ham bilolmaydigan bir insonni alloh subhanahu va taolo bu dunyoda shunchalik aziz mukarram qilib bitmas tuganmas son sanoqsiz ne'matlarni unga ato qiladi banda mana shu olloh tomonidan unga berilgan ne'matlarga شكرانا قلب حياتك كتريش عمر قلنجا الله سبحانه وتعالى قرآن كريم دا مرحمة قلب أي تديكي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون الله تعالى أي أي إيمان كتريان لر الله min biz sizlarga rizq qilib bergan pokiza narsalarni yenglar agar o'zigigina ibodat qilsalaring unga shukur qilinglar qarang agar sizlar ollohga ibodat qiladigan bo'lsalaring unga shukur qilinglar ibodatli banda bo'lmoqchi bo'lsalaring allohga shukur qilinglar deyapti alloh taolo demak mana shu oyati kalimadan bilinadiki olloh subhanahu va taologa shukur qilib hayot kechirishlik allohga qilinadigan ibodatlarni eng yaxshisi shuning uchun alloh taolo kuntum iyahu tabudun agar o'zigagina ibodat qiladigan bo'lsalaring shukur qilinglar deb qur'oni karimda alloh subhanahu va taolo marhamat qiladi boshqa bir oyati karimada marhamat qiladiki audu billahi mina shaytonir rojim meni yod etinglar men sizlarni yod etaman menga shukur qilinglar noshukurchilik qilmanglar deb alloh subhanau va taolo marhamat qiladi azizlar payg'ambarimiz janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallam doimo alloh taologa shukur aytardilar bir ho'plam suvni ichsalar payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yo robbi lakal hamd ey ollohim senga shukur deyardilar qarang bir ho'plam suvni ichib payg'ambar alayhissalotu vassalom alloh subhana va taologa shukur aytardi alloh taologa hamd aytardilar aslida bu suvni bu ne'matni qadrini inson mana mana bu ramazon kunlarida biladigan bo'lsalaring kerak kechki paytda ayniqsa issiq kunlarda bir xo'p suv inson hayoti uchun qanchalik zarurligini bilasiz lekin bu suv qayerdan kelyapti lekin bu suvni bizni huzurimizga kelguncha alloh va taolo nimalarni xizmat qildirib qo'yibdi bulutlarni qancha qancha muzliklarda qorlar to'planib bir kun vaqti vaqti bilan insonga yurib kelyapti payg'ambarimiz janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallam bitta yangi kiyim kiysalar ham allohga ki hamd aytardilar uylariga kirib xonadonlarini xotirjamligini ko'rib allohga hamd aytardilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam u zot hattoinki hojatxonadan chiqqanlarida ham allohga hamd aytardilar qarang biz aytamizmi payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hojatxonadan chiqqanlarida allohga hamd aytardilar ya'ni qarang menga zarar beradigan narsani ketkazib menga manfaat beradigan narsani qoldirgan allohga hamd bo'lsin deydilar payg'ambar alayhissalom aslida inson hojatga kirib bo'shanishligini o'zi ya'niki insonga zarar beradigan narsalarni chiqib ketishligini o'zi ollohning bitta katta ne'mati ana shuni evaziga payg'ambar sallallohu alayhi vasallam allohga hamd aytib qo'yardilar azizlar inson doimiy ravishda işte ta alloh taologa hamd aytib yuradigan bo'lsa deydi ulamolar insondan alloh taolo ne'matini ko'tarib qo'ymaydi hech qachon lekin shu o'rinda bitta narsani tushunishligimiz kerak allohga shukur deb nimaga aytiladi o'zi allohga shukur uch pog'onaga bo'linadi birinchisi bandaga ne'mat berilganda yoki berilgan ne'matni alloh subhanau va taolodan deb e'tirof qilish kerak mola dunyo berdi farzand berdi salomatlik berdi unga o'xshagan yana boshqa ne'matlarni berdimi ana shu ne'matni ollohdan ekanligini e'tirof qilishlik shukurni birinchi qadami bo'ladi ikkinchisi esa alhamdulillah deb til bilan aytib qo'yish kerak til bilan aytish kerak uchinchisi esa olloh subhanau va taolo bandasiga bergan ne'matni faqat olloh buyurgan joyga ishlatish kerak agar bir insonga alloh taolo bir moli dunyo bir ne'mat berdi shu ne'matni ollohdan deb bildi shu ne'mat uchun alloh taologa alhamdulillah dedi lekin alloh harom qilgan joyga ishlatsa eng noshukur banda shu bo'ladi uni shu ne'matni allohdan deb e'tirof qilishligiyu tili bilan alhamdulillah deyishligi geyi... inobatga o'tmaydi agar shu ne'matni haromga ishlatsa demak haqiqiy shukur qilguvchi bo'lishligi uchun uchta narsa bo'lishi kerak ne'mat allohdan deb e'tirof qilinishligi kerak allohga til bilan alhamdulillah deyish kerak va berilgan ne'matni olloh rozi bo'ladigan halol joyga ishlatish kerak ulamolar aytadilar noshukur banda kim desa alloh taologa eng noshukur banda olloh bergan ne'matni olloh buyurmagan joyga ishlatadigan odam dunyoda eng noshukur banda shuning uchun uni moli dunyosini alloh taolo bugun beradi ertaga puchga chiqaradi yo'q qiladi tagi bilan yo'qotib yuboradi alloh taolo chunki u shukur qilmayapti alloh subhanauva taologa junaydil bag'dodiy yoshgina bola ekanlar alloh taoloni valiy bandalaridan bo'lganlar junaydil bag'dodiydan bir kishi olim kishi qani shu bolani bir sinab ko'ray deb so'ragan ekan ey junayd allohga shukur qilishlik qanaqa bo'ladi deb so'raganda de junaydil bag'dodiy aytgan ekanlarki olloh taolo bandasiga bergan bironta ne'matni olloh taqiqlagan joyga ishlatmaydi degan ekanlar qarang nihoyatda sabiy bo'lganlar u kishi olti yetti yoshli bola bo'lganlar alloh taolo shu yoshligidan bu zotga shu bir katta karomat ulug' fazilat bergan qalblari ochiq bo'lgan savol berilganda shukurga shunaqa zo'r ta'rif berib qo'yganlar olloh bergan ne'matni olloh taqiqlagan joyga ishlatmaslik haqiqiy shukur bo'ladi degan ekanlar shuning uchun azizlar shukurni bilib olaylik qanaqa qilinishi shukur bu qalbni ishi masalan sizga bitta ne'mat berildi avvalo qalbingizdan xursand bo'lasiz qalbingizdan xursand bo'lib mana shu qalbingizdan shu ne'matni allohdan deb e'tirof qilasiz mana qalbda ne'matni allohdan deb e'tirof qilishlik insonni qalbini ishi chunki buni qalb tasdiqlaydi misol uchun bir kishi farzand ko'rdi ollohdan deb tasdiqlashligi qalbida sodir bo'ladi shuning uchun qalb amallari haqida gapirganimizda shukur haqida gapiryapmiz a qolgan bosqichlari insonning tashqi a'zolari bilan bajariladi ya'niki alhamdulillah deb til bilan aytishlik uni halol joyga ishlatishlik endi bu tashqi a'zoning ishi faoliyati hisoblanadi azizlar ulamolar aytadilarki alloh subhanava taolo bandani bandaga bu dunyoda juda ko'p ne'matlarni berdi ne'matlarni alloh bandasiga berishligini ikkita hikmati bor birinchi alloh taolo bandaga o'zini tanishtirmoqchi o'zini tanittirishlik uchun ko'p ne'matlarni berib tashladi yer bilan osmon o'rtasidagi hamma narsa insonga xizmat qiladi hayvonlar bormi dov daraxtlar bormi hattoki yetg'ich hayvonlarni terisidan foydalanadimi nima bo'lsa yer va osmondagi narsalarni hammasini alloh taolo insonga bo'ysundirib qo'ydi inson uchun xizmat qiladigan qilib qo'ydi osmonni go'zal qilib yerni insonga yashashligi uchun sharoitini moslab yaratib qo'ydi alloh taolo nima uchun qildi desa o'zini tanitishlik uchun qildi bandalarim shundoq koinotga qarab ne'matlarga qarab meni tanib olsin va menga iymon keltirsin dedi alloh taolo bu birinchisi ikkinchi hikmati shuki alloh taolo unga shu ne'matlarni ikrom qilib bandani aziz qilib shu ne'matlarni berganligini bilsin va allohga shukur qilsin misol uchun bir kishi oldin bir narsani tanimasa ko'rmasa birovga shukur qilolmaydi misol uchun ulamolar bitta misol keltiradi bu o'rinda bir kishi bemor yotgan edi bemor yotgan edi uni ziyoratiga bir yaqin qadrdoni keldi qo'lida bir paket sovg'a salomlar qimmatbaho narsalarni olib keldida haligi sovg'a salomlarni bemorni huzuriga olib kirmasdan tashqariga qo'ydi o'zi kirib kelib bemor bilan ko'rishib so'rashib ahvol so'radi haligi bemor odam uni olib kelgan nozil ne'matlarini ko'rgani yo'q bilmaydi unga shukr aytolmaydi agar o'g'li kelib sekin qulog'iga pichirlasa bu qadrdoningiz sizni ko'rishlik uchun falon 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 narsalarni huzuringizga keltiribdi tashqariga qo'yib qo'yibdi desa keyin haligi odam aytadiki rahmat sizga shunchalik bizni qadrlabsiz deydi shunga o'xshab alloh subhanau va taolo oldin bandalariga ne'matlarini sochdi ne'matlarini ko'rsatib qo'ydi mana meni ne'matlarim dedi ko'ringlar dedi meni taninglar dedi meni qudratimni bilinglar meni kimligimni meni qanaqa zotligimni bilinglar ana bilganlaringdan keyin endi menga shukur aytinglar dedi go'yoki alloh subhanahuva taolo azizlar الله تعالى قرآن كريم الله آياتي كريمة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما شكر قل سالارين جز و الله كي إيمان كالتر الله va bilguvchi zot shokir degani ozgina amalga ko'p savob berguvchi zot alim degani olloh bilguvchi zot oyati karimani qarang agar sizlar allohga shukur keltirib iymon keltirsalaringiz sizlarni azoblab nima qiladi olloh mana shu oyati karima nihoyatda katta ma'noni anglatadi demak inson shukur qilguvchi bo'lsa alloh taoloni bu dunyoda azobi kelmas ekan oxiratda ham azobi kelmas ekan noshukurlarga kelar ekan endi shukur qilguvchiga ham imtihon bo'lishlik uchun ba'zi narsalar keladi bu degani mutlaq mustasno emas lekin katta baxtsizliklar kelmaydi ulamolar aytgan ekanlar payg'ambarimiz janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir kuni sahobalar bilan o'tirganlarida u zot kuldilar sahobalarga qarab aytdilarki mandan nima uchun kulganimni so'ramaysizlarmi dedilar sahobalar so'rashdilarki ey allohni rasuli nima uchun kuldingiz devdilar rasul akram sollallohu alayhi vasallam aytdilarki men mo'min kishini ishiga ajablanaman agar mo'minga yaxshi ko'radigan narsa yetsa xursand bo'ladi va alloh taologa hamd aytadi u uchun yaxshi misol uchun yaxshi siz xursand bo'ladigan narsa kelsa xursand bo'lib alhamdulillah deysiz yaxshi bo'ladi alhamdulillah deb shukur qilganingiz uchun alloh taolo sizga ajr mukofot beradi agar unga o'zi yomon ko'radigan narsa kelsa bir musibat yetsa unga sabr qiladi sabr qilgani ham yaxshilik bo'ladi degan ekanlar payg'ambar alayhissalom bunaqangi holat ya'niki har qanday ikki holatda ham yaxshilik berilishligi faqat mo'mingadir degan ekanlar payg'ambar alayhissalom mo'min kishini xursandchiligi ham xayr ekan shukr qilguvchi banda bo'lar ekan allohga shukur aytib musibatiga ham savob olar ekan mo'min kishi sabr qilgani uchun alloh taolo unga ajr mukofot berar ekan demak iymon ne'mati naqadar katta naqadar ulug' ne'mat ekan mo'minlarga xos shundoq narsalar borki u narsa boshqalarga xos bo'lmaydi mana azizlar shukur qilishlik haqida juda judayam ko'p gapiramiz ko'p gapiramizu lekin shu ne'matlarni bir tafakkur tadabbur qilishimiz kamroq bo'ladi yaqin yillarda dunyoni eng katta shariat ulamolaridan birlari dunyoni eng katta shifokoriga murojaat qilyapti aytyaptiki hozir meditsina rivojlanib ketdi imkoniyatlaring juda ko'p shu pochka buyrak deymizmi shu buyrakni yasasalaring bo'lmaydi bu bir mushtumdak keladigan narsa debdi unga haligi professor javob beryapti taqsir bu juda qiyin katta katta mol dunyo kerak bunga buni ichida insonni ko'zi ko'rmaydigan pardalar bor o'sha haligi bovulni siydikni zaharni ajratib keraklisini ajratib qolganini filtrlab beradigan pardalar bor buni yasash qiyin juda katta urinishlar juda katta mablag'lar natijasida bunga ham erishishimiz mumkin lekin o'sha buyrakni ichida miyacha bor mana insonni miyasiga o'xshagan kichkina miyacha bor miqdorni aniqlab beradigan miyacha bor uni biz yaratishga qodir emasmiz u parvardigorni inoyati degan ekan pochkamizdagi mana shu buyragimizdagi agar nosog'lom bo'lsa ana shuni qadrini bugun yetishimiz kerak unga o'xshagan qancha ne'mat bor bu dunyoda unga o'xshagan qancha ne'mat bor olloh subhanava taolo hammamizni شكر كل لا رخت على دبر الشجع الزمو إلى وسن وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا رب